9 yoshli Samiyaning ham ulkan orzulari bor edi. U ham katta bo'lishni va albatta baxtli bo'lishni juda istardi. Beshafqat o'lim bu qizchani oramizdan bevaqt olib ketdi. U juda yoqimtoy edi. 10 guldan bir gul ochilmagan Samiyaning o'rni hamma yaqinlariga ham juda qattiq sezilmoqda. Shu yilning 11-aprel kuni Narpay tumani hududidan o'tuvchi yo'lda 9 yoshli Samiya tez kelayotgan Spark avtomashinasi urib yuborish oqibatida shifoxonada vafot etadi. Sinfimda 28 ta o'quvchi bor edi. Eng aqllisi ajralib turayotgan o'quvchimizdi Majid va Samiya. Shunday darslarni o'tdi, mana 3 ta fanimdan ham 3-chalasidan ham 5 baho oldi. Xursand bo'ldi. Unga bitta ingliz tili kitob yo'q ekan, ingliz tili kitob boshqa o'quvchilardan surishib o'shakin olib berdim, xursand bo'ldi. Hech ko'zimni oldidan ketmaydi uning. Turishlari, do'stiga chiqib savol javob o'tkazishlari, hamma o'quvchilarimdan farqib turardi-da. O'rnak qilib ularga namuna qilib ko'rsatardim. Bir yosh kichik bo'lsa ham juda zirak, aqlli, farosatli qizcha edi. O'sha kuni men 4-chi soat darsimni o'tdim. Keyin 5-chi soat musiqaga qolgan bo'lar. Bir pasta shunaqa holatni eshitdik. Juda tashvishga tushdik. Xuddi o'zimni farzandlarimdek ko'rgandim. Haligacha o'zimga kelolmayman. Bir umr hali esimizdan chiqarmasak kerak. Hurmatli haydovchilar, sizlarga ham iltimos qilaman, har doim yo'l qoidalariga e'tibor bering. Maktab zonalariga yaqinlashganda o'zlarining ham farzandlari bor. Xuddi o'shalarning o'rniga o'zini farzandini qo'yib, o'sha yerdan sitinggina o'tib, ehtiyot choralarini ko'rishliklarini so'rab qolamiz iltimos qilib. Samiya edi uni ismi. Yaxshi qiz edi. Maktablarda har kuni biz bilan o'ynardi. U hamma fandan 5 olardi. Endi ketdi, yo'q bo'ldi bizdan. Endi u haqida xafa bo'ldi. İşte bu gapti. İkta maşin yol beruvdi, lekin uni urib ketdi. Kerak. Mazkur yo'l transport hodisasiga bag'ishlangan muhokama bo'lib o'tdi. Muhokama avvalida Narpay tumanidagi 3-chi umumta'lim maktabi o'quvchilari o'rtasida targ'ibot tashviqot ishlari olib borildi. Shundan so'ng muhokama boshlandi. Unda so'z olgan yo'l patrul xizmati xodimlari, mahalla faollari va jamoatchilik vakillari bugun yo'llarda sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalari haqida gapirdi. Ushbu yo'l transport hodisasini 46 yoshli haydovchi sodir etganligi aniqlandi. Unga nisbatan qonunda belgilangan choralar ko'rilmoqda. Ammo o'lgan odamni qaytarib bo'larmidi? Shu vaqtda so'zga chiqqanlar ta'sirlanib gapirishdi. 2022 yil 11-aprel kuni Samarqand shahridan qizimni o'qish joyidan o'qishini ko'rib, oilam bilan qaytib kelayotganimda o'zimizning Narpay tumani hududiga kirganimda oilamni bag'riga yetishimga yarim soat qolganda yo'lda Beklar mahallasida voyaga yetmagan bir qizaloqni urib yubordim ehtiyotsizlik natijasida va birdan to'xtab unga o'sha yerdagi odamlarni yordamga chaqirib mashinamga ortib balnisaga olib bordim. Balnisaga olib borganimdan keyin o'sha yerdagi vrachlarni, shifokorlarni ko'rsatgan yordamiga qaramay o'sha voyaga yetmagan qizcha vafot etdi. Meni ham farzandlarim bor. Men ham farzand katta qilyapman. Endi ularni yuziga men qanday qarayman? Meni qizlarim ham xuddi o'sha qizchadek katta bo'lgan. Ko'zimda oldida men hozir o'zimdan o'tayotganimni o'zim bilaman. O'zimni o'ylayotganim yo'q, yo o'zimni oqlamoqchi emasman. O'sha qizchaning ota-onasini o'ylayapman. Onasini o'ylayapman. Otalar ko'chada yurar, yodidan chiqarar vaqt o'tgan sayin, lekin onasi bu narsa yodidan chiqara olmasa kerak. Men bu narsa bilan bir umr yashashga majburman endi. O'rtoq yo'lda yurgan haydovchilar, og'aynilar, do'stlar, akalar, ukalar, yo'lda yurganingizda tevarak atrofingizga qarang, tezlikni oshirmang, piyodalar yo'lakchalariga yo'l beringizlar, iltimos sizlardan. Meni kunimga tushmaysizmi? Ko'rib turibsiz. Haydovchining birgina xatosi tufayli ne-ne taqdirlar o'zgarib ketadi.
kichkinagina xato katta-katta oqibatlarga olib kelmoqda. Azizlar, bir-birimizni asraylik.